Mutaxassislarning aytishicha 4 yillik mevali yoki yapaloq bargli daraxt 10 ga yaqin. Igna bargli daraxt esa 7 transfer vositasidan chiqayotgan karbonat angidridni o'ziga yutib kislorod chiqaradi. O'z tabiatimizni o'zimiz asraymiz shiori ostida tashkil etilgan yashil makon harakati atmosferamizni tozalash maqsadiga yo'naltirilgan. Ushbu tashabbus barchani bir yoqadan bosh chiqarishga undamoqda. Yashil makon umummilliy harakati doirasida Mirzo Ulug'bek nomidagi Samarqand davlat arxitektura qurilish instituti barcha professor o'qituvchilari talabalari bilan hamkorlikda birgalikda 300 ga yaqin manzarali daraxtlar ekildi hamda prognozimiz bo'yicha 26 noyabrgacha 2000 ga yaqin terak daraxtlari hamda mayda ignali archa daraxtlarini ekishni rejalashtirganmiz. Yaxshidan bog' qoladi deyishadi. Bugun o'z qo'llari bilan ko'chat ekib, ekologiyani asrashga hissa qo'shish istagida bo'lganlar orasida talabalar ham, o'qituvchilar ham ko'p. Tashabbus ishtirokchilari atrofdagilarni aksiya ishtirokchisi bo'lishiga chorlamoqda. Har qanday tuman, shaharning manzarali ko'rinishini ajralmas qismi daraxt hisoblanadi. Daraxtlar aholi zich joylarda, texnika, transport ko'p joylarda nafaqat o'sha manzara berishdan tashqari, balki bu insonlar uchun toza kislorod manbai ham hisoblanadi. Bugungi kunda daraxt ekishning dolzarb vazifalari aynan ekologiya va inson salomatligi uchun muhim deb hisoblayman. E'tiborlisi shundaki, ilgarilari ekilgan daraxtlar o'z holiga tashlab qo'yilgan bo'lsa, endilikda ularning o'sishi, rivojlanishi uchun alohida tadbirlar yo'lga qo'yilgan. Sug'orish uchun maxsus xodimlar biriktirib qo'yilgan bo'lib, ularning qanchalik ko'p ishlashi ko'chatlarning o'sishi bilan bog'liq deyishmoqda suhbatdoshlarimiz. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, yashil makon dasturining amalga oshirilishi albatta atmosferamizning yaxshilanishiga olib keladi. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Tursunov, Samarqand.